Bismillahirrohmanirrohim. Qudrat bila Halloq o'zi dunyoni yaratdi. Dunyo demangiz kim kulli ashyoni yaratdi. Lavh ila qalam, arz ila boloni yaratdi. Ham arsh ila kursi bila ma'voni yaratdi. Arz uzra azozilga bu sahroni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Ko'k uzra maloikni ishi toati subhon. Tangri g'azabidin barini dillar tarson. Avval bu jahon ichra bino qavmi buljon. Onlarni Xudo qahri bila ayladi yakson. Onlar so'ngidin Odam va Havvoni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Iblisni jahannam o'tidan ayladi paydo. Doim anikori edi toat bila taqvo. Ustod etib berdi malakut ahliga Alloh. Qil sajda bu odamga dedi qodir dono. Iblis dedi gildin nega a'loni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Bil sajda qilib kulli malak topdi sharofat. Iblis unamay sajdaga ul mujib la'nat. Mushrik dedi xoliq sanga man qildim ibodat. Man nur edimu gilga nechuk qilg'im itoat. Halloq o'zi ko'ngliga bu davoni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Mardud etibon yer yuziga quvladi oni. Avvalda aziz etdi-yu xor ayladi soni. Nor erdi tani asli jahannamda makoni. Odam ko'zidan ayladi oni chunhoni. Sharriga panoh toatu taqvoni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Gandum uchun ul hazrati Havvo bila Odam. Yer uzra tushib ikkilari didasi purnam. Bil tavbalari bo'ldi qabul etdi mukarram. Ham jumla farishta ilidin qildi muqaddam. Suydi anga bu davlati uqboni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Avlodi safi aksar mahfuz risolat. Ba'zilariga berdi tafovutda nubuvvat. Ummatlarni yetgusi qiyomatda shafaat. Ko'rsa biladur har kishi Qur'onda bu oyat. Aytmoqqa hazini tili go'yoni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Ko'rsa biladur har kishi Qur'onda bu oyat. Aytmoqqa hazini tili go'yoni yaratdi. Osiylar uchun sayyid barnoni yaratdi. Allohumma solli va sallim va barik alayhi.